Dasturimiz davom etadi. Bugun har bir sohada hayotimizga raqamli texnologiyalar, innovatsion yondashuvlar jadallik bilan kirib kelmoqda. Bu albatta sifat va samaradorlikni ta'minlaydi. Ana shunday so'nggi talablar asosida barpo qilingan Andijon viloyati imtihon markazi ish boshladi. Muassasada haydovchilik guvohnomasini olish uchun imtihonlar qabul qilish jarayonlari mutlaqo zamonaviy va xalqaro standartlarga javob beradi. O'zbekiston prezidentining 2020 yil 7-dekabrdagi davlat tomonidan tartibga solinadigan sohalarga xususiy sektorni jalb etish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori ko'plab yo'nalishlarda yangi imkoniyatlarni taqdim etdi. Xususan, milliy haydovchilik guvohnomasini berish sohasida ham 2021 yil 1-apreldan boshlab xususiy sektorga haydovchilarni tayyorlash, qayta tayyorlash va ularning malakasini oshirish, imtihon olinadigan muassasalarni tashkil etish huquqi berildi. Bunda ustuvor ahamiyat ularda inson omilisiz to'liq avtomatlashtirilgan tizim joriy etishga qaratilgan. Andijon viloyatida ish boshlagan innovatsion imtihon markazi ayni shu talablar asosida barpo qilingan. Muassasa bir kunda nazariy imtihon bo'yicha 450 nafar, amaliy imtihonlar bo'yicha 300 nafar nomzodlarni qabul qilish imkoniyatiga ega. Barcha jarayonlar to'liq avtomatlashtirilgan bo'lib, nomzod topshirgan imtihonlarning har bir bosqichi individual QR kod orqali belgilab boriladi. Oldingi imtihon markazlaridan farqi shundaki, ushbu joyda yo'l harakati qoidalarini o'rgatuvchi maydonchalarning eng oxirgi zamonaviy yo'l belgilari qancha farq qiladi. Bundan tashqari, misol uchun o'quv sinf xonalarida ham eng oxirgi texnologiyalar yangi o'quvchi haydovchi transport vositasiga o'tirganda kimdir misol uchun hayajonlanib boshqa qilib qoidalar yo belgini ko'rmaydi, yo bo'lmasam shu yo'l yotiq chiziqlarini fuqaroni ongiga sig'dirish uchun ularga psixologik xonalar ham yaratilgan. Qisqacha video roliklar tayyorlanib, avval ko'zi bilan ko'rib, o'rganib, amaliy imtihon topshiradi. Muassasaning ochilish marosimida ta'kidlanganidek, bu kabi zamonaviy markazlar haydovchilik guvohnomasi olishni istagan fuqarolar uchun imtihon jarayonlarini namunali tashkil etish, ularni sifatli qayta tayyorlash imkonini beradi. Masalan, yangi markazda amaliy imtihonlarni qabul qilish uchun 3 ta avtomatlashtirilgan avtodrom mavjud. Ularning birinchisida yengil avtomobil, yuk mashinasi va avtobusni haydash huquqini beruvchi haydovchilik guvohnomasi uchun imtihon topshirilsa, 2-avtodromda mototransport vositalarini, 3-sida esa transport vositalarini tirkama bilan boshqarish, ya'ni BE, SE va DE toifalari uchun mo'ljallangan. Nazariy imtihonlar uchun esa 2 ta maxsus xona tashkil etilgan. Nazariya va amaliyot bo'yicha qo'shimcha tayyorgarlikka muhtoj nomzodlar uchun markazda ekspress kurslar mavjud. Haydovchini oldida instruktor bo'lardi, u o'rgatib turardi u mashinani qanday minishligini. Hozirda endi haydovchi o'zi mashinani minadida, sababi u mashinada tashqi tomondan, ichki tomondan ham kameralar o'rnatilgan, uni nazorati tepadagi bitta alohida sinfxona yaratilgan, shu sinfxonadan ko'rib turadi. Inson omilisiz yo'l harakat qoidalarini o'rgatib boradi. Imtihonning 2 bosqichidan ham muvaffaqiyatli o'tgan nomzodlarga yo'l harakat xavfsizligi bo'limi uchun maxsus sertifikat beriladi. So'ng shu orqali talabgorlarga haydovchilik guvohnomasi taqdim etiladi.